Mana yana Damas so'ragan obunachilarimizga 1998-yilda ishlab chiqarilgan Damas bir avtomashina. Mana yana 2020-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi yangilaridan so'ragan obunachilarimizga variantiga ham kelishsa bo'ladi. Boshdan qanchasini bersa? Ha, boshdan 5000 dollar bersa, qolganini variantiga ham qo'shib bo'ladi. Mana Damas so'ragan obunachilarimiz 1999-yilda ishlab chiqarilgan. Birinchi qanti ham bormi? Boshdan qanchasini bersa? Boshdan 20 million bersa, qolgan variantiga ham kelishsa bo'ladi. Mana Damas so'ragan obunachilarimiz 2018-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Mana Labo so'ragan obunachilarimiz 1997-yilda ishlab chiqarilgan Labo avtomashinasi. Tablosu tablolardan. Orqa tomondan ko'rsatamiz buni. Orqa tomondan ko'rinish ko'rinadi. Mana Labo so'ragan obunachilarimiz 2020-yilda ishlab chiqarilgan Labo avtomashinasi. Metallari bormi yo'qmi? Ha, ana ke. Metallari Mana yana Damas so'ragan obunachilarimizga 1998-yilda ishlab chiqarilgan Damas bir avtomashinasi. Hozir balon holatlari hammasi bilan tanishtirib o'tamiz. Hop, balonlarimiz yumshoq balonlar taqilgan. Hali o'rtacha stansiyada ishib beradi. Hop, salonimizni ko'ramiz. Hop, salon eshigi shkaflari, poliklarimiz bor, chiqolam bor. Probek o'zini keratmoy bo'lsa 266 000 deb yozilibdi. Hop, yana o'zgartirish nima bor bunda? Mana ko'rib turibsizlar, hammasi bor. Mana orqa eshiklar, limonlar qilingan avtomashinada. Mana tom qismlari. Orqasida nom. Orqasida metani bor. Metani bor. Ko'proqmi? Metani. Aka, mato qadabaylarda hech qanday kamchilik yo'qmi? Kamchilik yo'q avtomashina. Narx qancha bo'ladi? 30 million narx bo'lsa, variant ham bormi? Yo'q, variant yo'q, faqat savdosidan qancha bo'lgan aka? 27,5 ga savdosi bo'lgan deyishim. Endi DDS qanchaga, qancha bo'lsa telefon qilsin. 28-29 bo'lsa telefon qilishlaringiz mumkin. Nomeringiz yo'q qani? 99 to'g'ri bular. 144 7051. Mana Damas so'ragan obunachilarimizga 1999-yilda ishlab chiqarilgan. Birinchi. Yo'q, besplatniyga. Besplatniyga. Mana balon holatlari o'rtacha stansiyada turibdi. Salonlarni ko'rib o'tamiz. Eshik ashiqlari mana. Nomlar qilingan. Chiqonlarimiz bor. Ha, probek o'zini kiyamasmi? O'zini kiyadimi? Qancha bo'lgan? 159 000 km masofani bosib o'tgan ekan avtomashina. Hozir tom qismlarini ko'rsatamiz. Orqadan. Orqada polisni hammasi bor. Mana tom qismlari. Polni ko'rsatdi. Xo'p, orqa tomonlarini ko'rsatdik. Mana orqa tomon qismlari. Metani bor-a? Mana 65 tonlik metallari ham bor. Narxi qancha bo'lyapti? 30 million narx qo'yishyapti. Ustidan o'tib berishadi, qo'ng'iroq qilsalar. Garantiya ham bormi? Bor. Boshdan qanchasini bersa? Boshdan 20 million bersa, qolgan variantiga ham kelishsa bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 99 kodi bilan. 775 Mana yana 2020-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi yangilaridan so'ragan obunachilarimizga balonlarini ko'rsatdik. Xo'p, adashmasam o'zini rad qilib qo'yib. Hozir salonni ko'rib o'tamiz. Hop, mana salon eshigi ochiqchalari. Poli chiqol yo'q-a hali? Yo'q, yo'q. Poli chiqol yo'q. Hali qancha masofa o'tgan? 2200. Ha, 2200 km masofani bosib o'tgan avtomashina, sumkasi yo'q. Orqa tomonlarni ko'rinishi, orqalarda ham poli chiqol yo'q. Hammasi
Arab ne yaptı? Metan var mı? Halı benzin de yaptı avtomatikler. Halı toz zaten. Minilme gene mi kendin de? Ama görmüşler yan tarafları. Ne yaptı kanka böyle? 82 milyon. Ne yaptı koç yaptı avtomatikler? Variantı genç gelişse bu da mı? Başına kanka sana verirse? Ha boshdan 5000 dollar bersa qolganini variantiga xaritasiz bo'ladi. Raqam arz aytib qo'ying. 90 kodi bilan 247 99 75. 247 95 75. Ha. 247 95 75 raqamlari. Mana Damas so'ragan obunachilarimizga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Damas 2 avtomashinasi. Top balonlarni ko'rsak. O balonlarimiz injiq balonlar taqilgan, Starmix balonlar. Salonni ko'rsak, masalan, eshigi ochiq qaralar, bo'ldi shunga bo'lishgan dedi. Poligimiz bor, chiqol bor, baram bor ekan avtomashinada, probeg mana ko'rsak, 155 000. Qarabdi, masalan, bosib aytgan avtomashina. Ode o'zini ode sistemasi. Bu nima narsa? Qilishda, yo'qdi bo'ylar. Bo'ldi degan. Tepa, tom qismlarini ko'rsak, tom qismlarini ko'rsak, chiqollar ham yordan qo'yilgan. Mana ko'ringlar, polni 5 sumka chiqilgan. Orta taraflar hammasi geçe. Yaxshi yana chiqoldan qilingan. Hop, metan ham qo'yilganmi-kan? Tayyormi ekan? Mana, metani ham bor ekan avtomashina. Tayyor avtomashina, faqat minish kerak. Xolos. Narx qancha bo'lyapti buning ekan? 64 ga berilgan. 64 millionga berishmagan ekanmiz. O'zingiz qancha narx qo'ygansiz? 73 million narx qo'ygan avtomashinaga. Variantiga yo'qmi? Yo'q. Faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Aha, mana shu yerga qo'yibdi. Mana shu yerga qo'yibdi. Sizda muhalisiz mana shu. Nomer zat qo'ying aka. 99 kod bilan. 713 08 56 raqamlar. Mana Labo so'ragan obunachilarimizga 1997-yilda ishlab chiqarilgan Labo avtomashinasi. Ovozlarini eshitdingiz. O balonlarımız bana balon sasiyenlerini kurtulmuşlar. Hazır salonunu soramaz. Sonra iyi ki gelişiklere. Ablin onu kalıngan poligimiz yok. O çal. Çal diganım. Bu çal yemez mi? Çal mı? Prabe kaç yapıyor? Tablosu. Özgeçe tablolardan. Eksik tablolardan. O tepalara. Tepa kısımları var. Tepalarını göstereyim. Sumkasi ham bormi? Bo'ldi, 5 sumka ham chiqargan ekan. Bo'ldi, tayyorlandi. Orqa tomonini ko'rsatamiz mana. Orqa tomonidan to'lni ko'rinishi. Bir ochib ko'rsak. Orqa. Tomonlari ko'rib turibsizlar. Tepasi ochiq ekan. Mana shunasam 1 tonna 200 gacha bu ham ko'tarsa kerak bemalol. Bemalol qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Hozir narxlarni so'rayman. Narx qancha bo'lyapti bunaga? 60 million narx qo'ysa, variantiga ham bormi? Yo'q, faqat narx bo'lsa kerak bo'ladi. Qayerdiki? Denoda o'zini avtomashinasi. Ha, savdosi qanchagacha bo'ldi bermagan? Savdosi qanchagacha bo'ldi? Bo'ldimi? 55 milyon bo'lgan savdosi. Ha, kelishsa bo'ladi. Nomerni aytib qo'ying. 99 kodi bilan. 570 02 40 raqamlari. Mana Labo so'ragan obunachilarimizga 2020-yilda ishlab chiqarilgan Labo avtomashinasi. Balonlari o'zidan radno balonlar turibdi ekan. Xo'p, mana ekan poligimiz bor, chiqollar qo'yilmagan. Probeg 21 000 km masofani bosib o'tgan avtomobil. Salonimizga qo'shimcha o'zgartirishlar yo'q, mana ularga so'zlar bo'lgan. Hozir sumkasi bo'lmagan avtomobil. Orqasini bir. Mana ekan, orqa tomon turibsizlar mana. Orqa ichki tomonlari. Bu necha tonnagacha yuk oladi aka? 1 tonna 250 gacha yuk oladi avtomobil. Demalo. Sizlar esa mumkin tayyor avtomashina. Metanlar bormi yo'qmi? Metan ekstra. Aha, araki.
metallari benzinga yuradi avtomashina. Narx qancha bo'ladi? Narxi 105 deyapmiz. 105 million narx qo'yapti avtomashinaga. Variantiga ham bormi? Variantiga ham faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Savdosi qancha bo'lib qoldi? Bermaganingiz. 93 million bo'lgan, berishmagan ekanmiz. Endi qancha yer bo'lsa telefon qilsan aka? 100 dan nari berib bo'lsa kerak. Ha, 100 lar atrof bo'lsa gaplashsa bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying. 99 qoldi bular. 700 705 90.